Do'stlar, mana bu mana mon qaranglar, bo'lakchasi bor, mana bo'lakchasi. Bu yana ham jinday kattaroq mon qaranglar, mon qaranglar. Bu Gentrami bu? Mana yana bitta yig'ildi, mana tayyor bo'ldi, yana bitta aynani qo'yib qo'ysak bo'ldi уже. Bu ham tayyor mana do'stlar. Mon qaranglar, eshiklari bor ekan. Ochiladigan ekan, mon qaranglar. Qoyiloma lekin bu yerga o'tirib ketsanglar bo'laveradi. Xohlasanglar buni bitta ko'tarib turib, nari tomonga olib qo'ysanglar ham bo'laveradi. Do'stlar, mana bunisi bo'lakcha ekan. O'zim ham endi mana bitganini ko'rdim. Narigin bilan buni farqi ancha farqi bor ekan. Bular 800 kilo. Jishi 800公斤吗? 500公斤. 500 kilolik deyapti. 500 kilo ko'taraverar ekan, nariga 300 kilo, 400 kilo ko'taraverar ekan. Xo'p, mana ko'rib turinglar. Mana shu holatda mana yuk yuklab ketaverasizlar ekan mana. Qoyil olma lekin, qoyil olma lekin. Zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Ikkita odam, bu yerda ikkita odam, mana ikkita odam, to'rtta odam ketaverasizlar ekan. Plus moni bunday olib qo'ysanglar, bu 500 kilo yukni ko'tarib ketar ekan. Balonlarni qaranglar akalar. Balonlari baquvvat balonlar akalar, mana ko'ringlar. Oldi ko'rinishlari bilan ko'rsatib beray mana sizlarga. Mana do'stlar. Yorqinligini qaranglar, yarkiyligini qaranglar buni. Bo'lsa shunchalik bo'ladi-da mana do'stlar. Mana bu bokovoyni aytmabman, ikki chekkaga bokovoy qo'yib olasizlar mana bunday qilib bokovoyni. Buni olgandan keyin qo'yamiz deb turib, sizga mana noqulaylik bo'lyapti. Shuning uchun mana qo'yib qo'ydik. Do'stlar, mana kulichlari, damkidan hamma yo'g'i bor. Bu yerda ham ochiladi mana. Bu oyoqdagi soladigani mana do'stlar. Aloqa chiqinglar, bularni ham narxlarini aytamiz xudo xolasa. Buni hozircha narxini bilmayman. Keyingi videolarda kutinglar, biz narxlari bilan chiqaramiz xudo xolasa. Qo'ldan kelgancha. Do'stlar, bizni kuzatishda davom etinglar. Biz yangiliklar bo'lsa chiqaramiz.